Jo'ra qor qalay bo'lyapti? Qor zo'r yog'yapti. Ajoyib bo'lyapti. Aylanadigan havo bo'lyapti. Sayr qiladigan havo. Atmosfera qaranglar. Do'stlar, kelsanglar, xudo xohlasa, bu yillargami, kelasi 26larga kelib, mana shu yerda aylanib yuramiz, ha. Просто aylanib yuribmiz, просто sayr qilib yuribmiz. Lekin rohat, maza qilyapmiz. Odam miyalari dam olayotganda. Hep jo'ra bilan yurgan boshqachada. Qishloq avvallari. Do'st var. Do'stlar bilan o'tkazgan vaqt eng yaxshisi var. Xuddi shunday. Borlaringga shukur, xudo xohlasa safimiz kengayadi. Hammamiz Endi o'ylab, hech narsani o'ylamay, просто sayr qil. Toza havoda. G'am g'ussalarni unutib, kreditlarni unutib, Unutib, g'am g'ussalarni unutib. Nosim yo'qlar, nosim qiyin topsam ekan demay, yaxshi ham chekmaymizda. Do'stligimiz mana shu qorlardek oppoq bo'lsin-da, jigarlar. Like bosing. Tinch bo'linglar. Qorda aylanayotganlar, tashlab qo'yinglar qorchilarga. Bayrami bilan kelayotgan magazin. Like bossin. Like bosish ishdan chiqmasin. Charchamanglar, jigarlar.